Assalomu alaykum. Mana ustalar yana bitta obyektimizni tugatishdi. Bu tarafda mana, Xudo xohlasa, отказ ishlari qolgan. Ustalarning ishiga javob. Вообще качественно, обой ga tayyor holatda. Endi qanaqa telefonga sizlarga yetkazib bera olmayman-da. Mana, ko'ryapsizlar. Mana. Откоз lar вообще qo'lda kesadigan darajada. Стена ham вообще четкий, baland, вообще yaxshi. Нержавейка chi ustalarimizga респект, gap yo'q, chiroyli qilishibdi. Ha, душ bo'lmadi. Yana bitta xonamiz. Gaz. Arka bo'lishiga qaramasdan ustalarimiz harakatda. Xudo xohlasa, chiroyli qilib chiqarishib beradi. Стена larimiz baland-baland. Xudo xohlasa, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar 97 579 79 49. Ustalarimiz sal tugatmagan, ozgina qolgan.